Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun men juda muhim masalani tushuntirib beraman. Avgustdan pensiya 12,1% ga oshdi degan xabarlar hukumat bayonoti va eng asosiysi. Nega ko'pchilik pensionerlar mening pensiyam nega aytilgandek oshmadi deb xavotirga tushyapti. Bu ma'lumot har bir pensionerga, pensioner ota-onasi bor farzandlarga nogironlik nafaqasi yoki boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladigan oilalarga bevosita tegishli. Men bugun sizga shu o'rtada nima borligini, uning 2,1% degani amalda qanday hisoblanishini, kimlar aldanib qolmasligi kerakligini va pensiyangiz noto'g'ri hisoblangan bo'lsa nima qilish kerakligini oddiy tilda misollar bilan tushuntiraman. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki aynan oxirida men sizga tekshirish bo'yicha aniq qadamlarni aytaman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing. Chunki bunday ma'lumotni bilmagan odam pulidan ayrilishi, ortiqcha asabiylashishi yoki firibgarlar tuzog'iga tushishi mumkin. Avvalo eng katta chalkashlikni ochiq aytaman. Avgustdan pensiya 12,000% ga oshdi degan gapni ko'pchilik bir xil tushunmoqda. Go'yoki har bir pensionerning qo'liga tushadigan pul aynan 2,1% ga ko'payishi kerak. Masalan, 1 million so'm olgan odam endi 1 million 1,1 ming so'm oladi. 2 million so'm olgan odam 2 million 2,2 ming so'm oladi deb o'ylayapti. Ammo amaliyotda har doim ham bunday ko'rinmaydi. Sababi pensiya tizimida bir nechta tushuncha bor. Asosiy pensiya, ustama, kompensatsiya, ijtimoiy nafaqa, yetkazib berish asosi bank kartaga tushish vaqti, qayta hisoblash sanasi va qarzdorlik yoki ushlab qolishlar. Oldin pensiya miqdori belgilangan tartibda hisoblanar edi. Odamning ish staji, o'rtacha ish haqi, to'langan sug'urta badallari, imtiyozli davrlar, nogironlik guruhi, boquvchisini yo'qotganlik holati va boshqa ko'rsatkichlar hisobga olinardi. Har safar oshirish bo'lganda esa hamma narsa avtomatik 2,1% ga ko'paydi deb qaralmasdi. Ba'zi to'lovlar oshiriladi, ba'zilari avvalgi tartibda qoladi. Ba'zi ustamalar esa alohida me'yor bo'yicha qayta ko'rib chiqiladi. Endi nima o'zgardi? Bayonotlarda aytilgan 12,000% lik oshirish odatda pensiya va ayrim ijtimoiy to'lovlarni indeksatsiya qilish, ya'ni narxlar oshishi, yashash xarajatlari ko'tarilishi fonida aholining daromadini ma'lum darajada himoya qilish uchun qilinadi. Lekin shu joyda muhim savol tug'iladi. Bu 2,1% qaysi summaga qo'llanadi? To'liq qo'lga tegadigan summagami yoki hisoblangan asosiy pensiyagami? Oshirish 10 avgustdan kuchga kirsa, avgust oyidagi to'lov to'liq oy uchunmi yoki faqat 10 avgustdan keyingi davr uchunmi? Agar pensiya oldindan to'lab qo'yilgan bo'lsa, farqi keyingi oyda qo'shib beriladimi? Mana shu savollarga javobni bilmagan pensioner o'zini aldangandek his qiladi. Asosiy qism 1: nimani bilish kerak? Kim xavotir olish kerak? Kim xavotir olmasligi kerak? Men eng avvalo shuni aytaman. Agar sizning pensiyangiz 12,1% ga ko'zga ko'rinadigan darajada oshmagan bo'lsa, darhol meni aldashdi degan xulosaga kelmang. Birinchi tekshiriladigan narsa bu siz oladigan to'lovning tarkibi. Masalan, bir pensioner 1 million 500 ming so'm oladi. U o'ylaydi, 2,1% oshsa, bir tanesi 1,500 so'm qo'shilishi kerak. Lekin uning 1 million 500 ming so'mining ichida asosiy pensiya 1 million 2,5 ming so'm. Qolgan 2,5 ming so'm esa alohida kompensatsiya yoki ustama bo'lishi mumkin. Agar oshirish faqat asosiy pensiyaga qo'llansa, unda qo'shimcha 1,1 ming emas, 1,20 ming 2,1 so'm atrofida bo'lishi mumkin. Odam esa 3 ming so'm farqini ko'rib, nega kam deb o'ylaydi. Ikkinchi misol. Onaxon 900 ming so'm ijtimoiy nafaqa oladi. U ham 12. 1% oshishini kutadi. Lekin ayrim ijtimoiy nafaqalar pensiya kabi emas. Alohida minimal miqdorlar yoki belgilangan bazaviy ko'rsatkichlar asosida oshirilishi mumkin. Shuning uchun nafaqa oluvchi bilan yoshga doir pensiya oluvchining oshishi bir xil ko'rinmasligi ehtimoli bor. Bu yerda muhim narsa, siz pensiya olasizmi yoki nafaqa olasizmi? Ko'pchilik bu ikki so'zni bir xil ishlatadi. Lekin hujjatda ular farq qiladi. Uchinchi misol. Otaxon 2 million 200 ming so'm pensiya oladi. Avgust oyida kartasiga 2 million 300 ming so'm tushdi. U hisoblaydi. 12,1% bo'lsa, 26 ming so'm qo'shilishi kerak edi. Nega atiga 7 ming qo'shildi? Bu holatda ehtimoliy sabab shuki, avgust oyining bir qismi eski miqdorda, 10 avgustdan keyingi qismi yangi miqdorda hisoblangan bo'lishi mumkin. Ya'ni oshirish oyining boshidan emas, ma'lum sanadan boshlab kuchga kirgan bo'lsa, birinchi oyda to'liq 12,1% lik natijani ko'rmasligingiz mumkin.
keyingi to'liq oyda farq aniqroq ko'rinadi. Shuning uchun men doim aytaman. Birinchi to'lovga qarab yakuniy xulosa chiqarmang. Hisob varaq yoki pensiya bo'limidan rasmiy izoh oling. 4-misol. Bir kishi aliment, kredit, ijro hujjati yoki ortiqcha to'langan pensiya bo'yicha ushlab qolishlariga ega bo'lishi mumkin. Masalan, hisoblangan pensiya 1.700.000 so'm bo'ldi. Imiki birim 20%dan keyin 1.905.700 so'm bo'lishi kerak. Lekin kartaga 1.800.000 tushdi. Nega? Chunki 5.000 so'm ushlab qolingan bo'lishi mumkin. Pensioner esa faqat kartaga tushgan summani ko'radi, hisoblangan summani ko'rmaydi. Shuning uchun kartaga tushgan pul bilan rasmiy hisoblangan pensiya bir xil narsa emasligini yodda tuting. Kim xavotir olishi kerak? Agar sizga umuman qo'shimcha tushmagan bo'lsa, avgustdan keyin ham eski summa kelayotgan bo'lsa, pensiya turkumingiz oshirish ro'yxatiga kirsa-yu, ammo hech qanday o'zgarish bo'lmasa, albatta tekshirish kerak. Agar sizning ish stajingiz yoki hujjatlaringiz oldin to'liq kiritilmagan bo'lsa, qayta hisoblashda xatolik ehtimoli bo'ladi. Agar yaqinda pensiyaga chiqqan bo'lsangiz, hujjatlaringiz yangi bo'lsa, tizimda ma'lumot kechikib aks etishi mumkin. Agar bank kartangizni almashtirgan bo'lsangiz, mablag' boshqa hisobga ketmaganini tekshirish zarur. Kim xavotir olmasligi kerak? Agar sizga avgust oyida odatdagidan biroz ko'proq pul tushgan bo'lsa, lekin engin ekibi 7% to'liq ko'rinmasa, bu sanaga bog'liq proporsional hisoblash bo'lishi mumkin. Agar sizning to'lovingiz bir necha qismdan iborat bo'lsa, oshirish faqat bir qismga qo'llangan bo'lishi mumkin. Agar pensiyani naqd olsangiz, yetkazib berish grafiki tufayli eski va yangi to'lov farqi alohida kunda berilishi mumkin. Bunday vaziyatda vahima qilmang. Hujjatli tekshiruv qilish kerak. Endi eng nozik joylarga o'tamiz. Birinchi nozik jihat. Oshdi degani har doim qo'lga toza tushadigan pul oshdi degani emas. Davlat pensiya miqdorini oshirishi mumkin. Lekin agar sizda qarzdorlik bo'lsa, ijro byurosi orqali ushlab qolish bo'lsa, bank kreditiga avtomatik yechim bo'lsa, karta bloklangan bo'lsa, siz real qo'lingizda kamroq pul ko'rasiz. Shuning uchun pensionerning birinchi vazifasi pensiya jamg'armasida hisoblangan summani, bankda esa kartaga tushgan summani alohida tekshirish. Ikkinchi nozik jihat. Ayrim pensionerlar menga telefon qilishdi. Pensiyangizni oshirib beramiz, karta raqamingizni, SMS kodini ayting degan firibgarlar tuzog'iga tushmoqda. Men qat'iy ogohlantiraman. Hech bir rasmiy idora sizdan SMS kod so'ramaydi, karta parolini so'ramaydi, plastik kartaning orqa tomonidagi kodni so'ramaydi. Pensiya oshirilishi avtomatik amalga oshiriladi yoki rasmiy ariza va hujjatlar asosida ko'rib chiqiladi. Telefon orqali engi ham 1000% qo'shimchani olish uchun ro'yxatdan o'ting deyishsa, bu juda katta ehtimol bilan firibgarlik. Uchinchi nozik jihat. Ayrimlar hamma pensionerlar bir xil foiz oladi deb o'ylaydi. Aslida pensiya miqdori individual. Ikki odam bir xil yoshda bo'lishi mumkin, lekin biri 35 yil staj bilan, biri 18 yil staj bilan chiqqan bo'ladi. Biri yuqori oylik olgan, biri past oylik bilan ishlagan, biri imtiyozli ishda ishlagan, biri oddiy ishda ishlagan. Shuning uchun oshirishdan keyingi yakuniy summa ham har xil bo'ladi. Siz qo'shningiz bilan o'zingizni solishtirib, darhol xulosa chiqarmang. To'g'ri solishtirish uchun ikkalangizning pensiya turi, staji hisoblangan bazasi, ustamalari bir xil bo'lishi kerak. Amalda esa bunday holat juda kam. 4-nozik jihat. Pensiya qayta hisoblanishi uchun ba'zan insonning o'zi tashabbus ko'rsatishi kerak bo'ladi. Masalan, oldin arxidan ish staji haqidagi ma'lumot topilmagan, shuning uchun 5 yil staj hisobga olinmagan. Keyin hujjat topildi. Bunday vaziyatda faqat 2,7% oshirishni kutib o'tirmasdan pensiyani qayta hisoblash uchun ariza berish lozim. Chunki staj qo'shilsa, sizning bazaviy pensiyangiz ham oshishi mumkin. Buning ustiga foizlik indeksatsiya yuqoriroq bazaga qo'llansa, natija yanada sezilarli bo'ladi. 5-nozik jihat. Ayrim hollarda pensiya to'lovida kechikish texnik sababli bo'ladi. Bank tizimi kartaning amal qilish muddati, shaxsiy ma'lumotlardagi xatolik, familiya o'zgargan bo'lsa, hujjatlar mos kelmasligi, pasport yoki ID karta yangilangani tizimga kiritilmagani sabab bo'lishi mumkin. Masalan, pensioner ID kartasini yangilagan, lekin bankdagi ma'lumot eski pasport bo'yicha qolgan. Natijada to'lovda vaqtincha muammo chiqadi. Bu davlat sizni aldadi degani emas, bu ma'lumotlarni moslashtirish zarur degani. 6-nozik jihat. 10 avgustdan degan ibora ko'pchilikni chalg'itadi. Agar qaror shu sanadan kuchga kirsa, bu hammaning kartasiga aynan
10 avgust kuni yangi summa tushadi degani emas. Pensiya to'lovlari hududlar, banklar va jadval bo'yicha amalga oshiriladi. Kimdir 5 kuni oladi, kimdir 2 kuni, kimdir 20 kuni. Agar siz 5 avgustda eski miqdorda olib bo'lgan bo'lsangiz, 10 avgustdan keyingi farq keyingi to'lovda yoki alohida qayta hisob-kitob bilan berilishi mumkin. Shu sababli qo'shnim 12 kun oldi, unga ko'proq tushdi. Men 5 kun oldim, menga kam tushdi degan vaziyatlar paydo bo'ladi. 7-chi nozik jihat. Rasmiy bayonot bilan ijtimoiy tarmoqlardagi sarlavha bir xil narsa emas. İnternetdə pensionerlar aldandi, hamma pul oladi. 12.000 foiz kafolat. 10 avgustdan 2 baravar oşadı. Kabi sarlavhalar ko'payadi. Men ekspert sifatida tavsiya qilaman, har doim asl manbaga qarang. Qaror matni, pensiya jamg'armasi izohi, rasmiy Telegram kanallar. Davlat idoralarining saytlaridagi ma'lumotni tekshiring. Sarlavha sizni videoga kiritish uchun qattiq bo'lishi mumkin. Lekin siz pulingizni sarlavha bo'yicha emas. Endi eng kerakli qismga keldik. Agar pensiyangiz oshganini to'g'ri tekshirmoqchi bo'lsangiz, birinchi qadam oxirgi 3 oyda olgan pensiya summalaringizni yozib chiqing. Iyun, iyul, avgust, sentyabr bo'lsa yanada yaxshi. Kartaga tushgan SMS'larni saqlang, bank ilovasidan ko'chirma oling. Naqd olgan bo'lsangiz to'lov varaqasi yo'q tasdiqlovchi ma'lumotni so'rang. Faqat esimda shuncha edi deb bormang, raqam bilan boring. Ikkinchi qadam pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga murojaat qilib, pensiyangiz tarkibi bo'yicha izoh so'rang. Siz mening pensiyam nechta qismdan iborat? Asosiy pensiya qancha? Ustama qancha? 12.1 foizlik oshirish qaysi summaga qo'llandi? Avgust oyida qayta hisob-kitob qaysi sanadan qilindi? deb aniq so'rashingiz kerak. Umumiy nega kam tushdi deb so'rasangiz, umumiy javob olishingiz mumkin. Aniq savol bersangiz, aniq javob talab qilishingiz oson bo'ladi. 3-qadam hujjatlaringizni tayyorlang. Odatda sizga pasport yoki ID karta, KSH raqami, pensiya guvohnomasi yoki pensiya tayinlanganini tasdiqlovchi hujjat, bank karta rekvizitlari, oxirgi to'lovlar bo'yicha bank ko'chirmasi kerak bo'ladi. Agar ish staji bo'yicha masala bo'lsa, mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomalari, ish joyidan berilgan buyruqlar nusxasi, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnoma kerak bo'lishi mumkin. Agar nogironlik pensiyasi bo'lsa, tibbiy ijtimoiy ekspertiza hujjatlari ham zarur bo'ladi. 4-qadam yozma ariza bering. Og'zaki so'rash bilan cheklanib qolmang. Arizada shunday mazmunda yozing. Menga tayinlangan pensiya miqdori 10 avgustdan kuchga kirgan oshirish bo'yicha qayta hisoblangan yoki hisoblanmaganini tekshirib berishingizni, hisob-kitob tarkibi bo'yicha yozma ma'lumot taqdim etishingizni so'rayman. Arizada telefon raqamingizni, manzilingizni, sana va imzoni qo'ying. Arizani 2 nusxada topshirsangiz, bir nusxasiga qabul qilinganligi haqida belgi qo'ydirib oling. Bu keyin kerak bo'ladi. 5-qadam. Agar javob sizni qoniqtirmasa, yuqori tashkilotga murojaat qiling. Tuman bo'limidan aniq izoh ololmasangiz, viloyat boshqarmasiga, pensiya jamg'armasining respublika darajasidagi murojaat kanallariga. Yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali yoki ishonch telefoni orqali murojaat qilishingiz mumkin. Murojaatda hissiyot bilan emas, hujjat va raqam bilan yozing. Iyul oyida falon summa olganman. Avgust oyida falon summa tushgan. Sentyabr oyida falon summa tushgan. 12.000 foizlik oshirish qanday qo'llanganini tushuntirib berishingizni so'rayman. 6-qadam, bankni ham tekshiring. Ba'zan pensiya to'g'ri hisoblangan. Lekin kartada muammo bo'lgan bo'ladi. Bankdan hisob ko'chirmasini oling. Kartangiz muddati tugamaganini, bloklanmaganini, boshqa hisobga avtomatik ushlab qolish yo'qligini tekshiring. Agar kredit uchun avtomatik yechib olinayotgan bo'lsa, bank bilan shartnomani ko'ring. Pensioni ko'pincha pensiya kam tushdi deydi. Aslida pensiya tushgan, keyin kredit to'lovi yechilgan bo'ladi. 7-qadam. Firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Agar kimdir sizga men pensiyangizni 12.1 foizdan ham ko'proq qilib beraman, faqat xizmat haqi bering desa, ishonmang. Pensiya hisoblash rasmiy tartibda amalga oshiriladi. Hech kim tanish bilish orqali sizga qonundan tashqari pul qo'shib bera olmaydi. Agar haqiqatan hujjatingiz yetishmayotgan bo'lsa, uni topish, arxivdan olish, rasmiy ariza berish kerak, pul berib. Tezlashtirib beraman degan odamning va'dasi sizni aldatishi mumkin. 8-qadam. Oilada pensioner ota-onangiz bo'lsa, ularni yolg'iz qoldirmang. Ko'p otaxon onaxonlar telefon firibgarlariga ishonib qoladi. SMS kodni aytib yuboradi. Kartasidagi puldan ayriladi.
Farzandlar, iltimos, ota-onangizning pensiya kartasi xavfsizligini tushuntiring. SMS kod hech kimga aytilmaydi. Rasmiy idora telefon qilib parol so'ramaydi. Pensiya oshishi uchun karta ma'lumotini begona odamga berish shart emas. Agar qo'shimcha to'lov bo'lsa, u rasmiy tizim orqali tushadi. 9-qadam. Agar sizda staj yetishmasligi bo'yicha eski muammo bo'lsa, hoziroq arxivizlashni boshlang. Masalan, siz 1998-yildan 1995 yilgacha ishlagan korxona yopilib ketgan bo'lishi mumkin. Bunday holatda tuman arxivi, viloyat arxivi, korxonaning huquqiy vorisi, sobiq tashkilotning yuqori idorasi orqali ma'lumotnoma so'raladi. Bir necha yil staj qo'shilishi pensiyangizga sezilarli ta'sir qilishi mumkin. Bunday qayta hisoblash uniki foizli oshirishdan ham muhimroq bo'lib qoladi. Chunki asosiy baza o'zgaradi. 10-qadam javoblarni saqlang. Pensiya bo'limidan olingan yozma javob, bank ko'chirmasi, arza nusxasi, arxiv ma'lumotnomasi hammasini bitta papkaga joylang. Bugun kerak bo'lmasa, ertaga kerak bo'ladi. Ayniqsa pensiya masalasida har bir qog'ozning o'z o'rni bor. Og'zaki gapni isbotlash qiyin, yozma hujjat esa sizning himoyangiz. Demak, azizlar, 10 avgustdan pensiya o'lik. 1% oshdi degan xabarga faqat sarlavha sifatida qaramang. Eng muhimi bu oshirish sizning pensiyangizning qaysi qismiga, qaysi sanadan, qanday tartibda qo'llanganini bilishdir. Agar summa kutganingizdan kam bo'lsa, darhol vahima qilmang, lekin befarq ham bo'lmang. Hisoblangan pensiyani alohida, kartaga tushgan pulni alohida, ushlab qolishlarini alohida tekshiring. Kerak bo'lsa, yozma ariza bering va rasmiy javob talab qiling. Men sizga ekspert sifatida shuni aytaman. O'z haqingizni bilsangiz, sizni aldash qiyin bo'ladi. Hujjat bilan gapirsangiz, masalangiz tezroq hal bo'ladi. Raqamlarni yozib borsangiz, xatoni topish osonlashadi. Eng asosiysi, firibgarlarga ishonmang, SMS kod bermang, pensiya oshirishni telefon orqali rasmiylashtirib beraman deganlarga pul bermang. Sizning pensiyangiz oshdimi yoki hali ham eski summa tushyaptimi? Izohlarda yozib qoldiring. Qaysi hududdansiz, oldin qancha olar edingiz, hozir qancha tushdi? Boshqa pensionerlar ham solishtirib foydali xulosa chiqaradi. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bu ma'lumot bitta oilaning emas, minglab pensionerlarning haqqini himoya qilishi mumkin.